Jizzax viloyati Safarobod tumanidagi 3-mintaqaviy hudud 30-son manzil koloniyasidan qochib ketgan o'ta og'ir jinoyat sodir etgan 2 nafar mahkum qidirilayotgani aytildi. Bu haqda Ichki ishlar huzuridagi jazoni ijro etish departamenti axborot xizmati xabar qilmoqda. Ma'lum bo'lishicha 4-yanvar kuni manzil koloniyada jazo muddatini o'tab kelgan mahkum AK sog'lig'i sababli Safarobod tumani tibbiyot birlashmasining terapiya bo'limiga davolanish uchun yotqizilgan. U soat 22:30larda tibbiyot birlashmasidan ruxsatsiz noma'lum tomonga ketib qolgani aniqlangan. Xuddi shu kuni soat 23:15larda muassasada o'tkazilgan ko'rik vaqtida yana bir mahkumning koloniya hududida yo'qligi aniqlangan. Hozirda Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti tomonidan ushbu mahkumlarni tartib buzarlik sodir etib, belgilangan hududlardan ketib qolganligi uchun qidiruv ishlari olib borilmoqda. Qidiruv surishtiruv ishlari yakuni yuzasidan jamoatchilikka qo'shimcha ma'lumot berilishi ma'lum qilingan.